Good morning, Mr. Turdaliev. First of all, I would like to thank you especially for your invitation and for making this conference up and running here. So thank you very much again. And I would like to start one question about the economic environment of Uzbekistan. With the series of bold reforms recently, Uzbekistan's economy has been in a transformative phase. Can you give an illustration of Uzbekistan's financial system over the last 5 years, and what's your vision for the next 5 years? Katta rahmat. Avvalambor shu tashkil xalqaro moliya korporatsiyasi tomonidan tashkil etilgan konferensiyada bevosita o'zingiz ishtirok etasiz, sizni tashkilotingiz ishtiroki va bizani bugungi kundagi faktoring sohasini rivojlanishiga o'z hissangizni qo'shgani uchun sizga ham minnatdorchilik bildiraman. Shu bilan birga bugungi kunda mana bank tizimimizni rivojlanishining bir navbatdagi bosqichini bir asos soluvchi strategiya qabul qilingan. 20-25 yillarga mo'ljallangan. O'sha 20-25 yillar mo'ljallangan strategiyani ijrosi natijasida bugungi kunda bizning banklarimiz soni 35 taga yetdi va ularning orasida bir 10 ga yaqini bugungi kunda raqamli texnologiyaga asoslangan bank faoliyati bilan shug'ullanyapti. Xususiy banklarning jami aktivlaridagi ulushi ham 18% dan 38% gacha yetdi. Depozitlarimiz karrasiga oshdi. Kredit portfelimiz ham bir necha barobarga oshishiga erishildi. Va kelgusida endi bizning banklarimizdagi mana hozirgi erishilgan raqamlashtirish, bank xizmatlarini raqamlashtirish bosqichidamiz. Hozir kelgusida bu raqamlashtirish darajasini yanada oshirish va bank xizmatlarini aholi va tadbirkorlik subyektiga ularning ortib borayotgan ehtiyojlarini, talablarini qondirishga qaratilgan bo'ladi. Navbatdagi keyingi yillar uchun mo'ljallangan maqsadlarimizdan biri bank xizmatlarini ommaboplashligi va o'sha mana shu jumladan mana faktoring xizmatlarini barcha kichik va mikro biznes vakillariga uni yetkazishi va ularning ko'lamini oshirishga qaratilgan bo'ladi. Thank you very much for the explanation. If you may allow me, I would like to go to the second question. How was Uzbekistan's regulatory framework helped small and medium enterprises access these financial institutions? Demak, bank xizmatlarini ommaviylashtirishga alohida davlatimiz tomonidan qabul qilingan moliyaviy ommaboplik strategiyasi bor edi. O'sha moliyaviy ommaboplik strategiyasini ijrosi va maqsadli ko'rsatkichlarga erishish maqsadida bir qator qonunchiliklarga o'zgartirishlar kiritildi. Bank xizmatlariga qo'yilgan talablar o'rnatildi va ularning ustidan nazorat qo'yildi. Va shu bilan birga mana shu orqali bank xizmatlaridan ko'rsatilishida raqamlashtirish, yuqorida aytgandek, raqamlashtirishning roli katta o'ynadi. Ommaboplikni oshirishda va bugungi kunda bu odatiy operatsiyaga aylandi. Onlayn depozit qo'yish, onlayn kredit qabul qilish yoki boshqa onlayn moliyaviy operatsiyalarni aholi uchun hamda yildan yilga borgan sari bugungi kunda kichik biznes subyektlari va yirik biznes tadbirkorlari tomonidan o'z moliyaviy bank xizmatlari operatsiyalarini raqamli hal qilish yo'llariga erishilmoqda. Thank you very much. From your perspective, how do factoring and payable finance contribute to improving the liquidity and stability of Uzbekistan's business environment? Katta rahmat. Faktoring amaliyotlarini keng joriy qilinishiga juda katta umidlar qo'yilyapti. Chunki bugungi kunda kichik biznes va mikro biznes subyektlarida o'z majburiyatlardan xoli bo'lgan garov mulklari yetarlicha emas. Mavjudlari ham ko'p hollarda ma'lum bir kreditlar olishga garovga qo'yilgan. Afsuski, hozirgi paytda bizning navbatdagi hozirgi rivojlanish bosqichimizda kreditlar asosan garovga tayangan holatda amalga oshirilishi, bu
kichik biznes subyektlarini, kichik va mikro biznes subyektlarini moliyaviy resurslarga bo'lgan ehtiyojlarni to'laqonli qondirishga ancha cheklovchi amaliyotga olib kelyapti. Faktoring amaliyotlarini va ularni elektron platformalar orqali, ya'ni onlayn tizimida faktoring amaliyotlarini o'tkazilishi va u amaliyotlarni qisqa muddatlarda, ko'rib chiqish muddati nihoyatda qisqa, garov talab qilinmaydi. Demak, faktoring ishtirok etuvchining yetkazib beruvchi, tovar yetkazib beruvchilarning birorta ulardan talab qilinadigan hujjatlar ko'p ortiqcha talab qilmaydi. Faqat shu fakturani beradigan bo'lsa, shu orqali amaliyotni o'tkazish imkoniyati yaratuvchi bugungi kunda platformani evaziga ko'p miqdordagi juda katta keng qamrovli tadbirkorlik subyektlarining siz aytganingizdek likvidlikda bo'lgan, pul mablag'larida bo'lgan ehtiyojlarni qondirishga erishiladi. Va u bizani kutilmalarga qaraganda mana kelgusi yildan boshlab faktoring amaliyotlaridan to'laqonli foydalanuvchilar, tadbirkorlar soni ortib boradi. Thank you very much. Mr. Turdaliev, the Deputy Chairman of Central Bank of Uzbekistan. Thank you very much for your time and effort, and hope to see your success in the days to come. And I will be happy to support your success here in Uzbekistan. Thank you very much. Katta rahmat, menga ham juda rahmat.